Aka, bu shaftollar sinib ketibdi-yu. Bu shaftollar eng erta pishadigan shaftollardan biriga kirib, sort Floriba eng erta pishadigan Farg'ona viloyati Quva tumani iqlimiga ko'ra. Kalibrga bitta baho beringlar, juda ham yirik. Shaftoli sort Floriba 4x3 sxemada ekilgan, daraxti yoshi 2 yosh, mana solgan mevalari juda ham zo'r. Mana hammasi bir xil, hammasini uzib bol qilmaylik, 2 kun 3 kunligi bor. Solgan mevalarga bittadan like bosib ketsanglar deydi mana. Mana bu meva qarang, Sinib ketibdi-yu bu. Meva ko'pligidan suv ichgan sari bu shaftoli ancha yiringlashaveradi, lekin sinyapti, iloji yo'q. Rangiga bitta baho berib qo'yinglar, rangiga. Buni ichi ham juda ham. Mana bunga olib keling. Hammasi bir-biridan zo'r. Juda ham chiroyli. Kalibri hammasiniki har xil bo'ladi deganlarga mana. Juda ham yirik shaftol. Mana. Mana shu eng ertaki sortlardan biriga kiradi. Fantaziya, Big Belllar pishigali ancha bor. Shuni ko'chatlardan noyabr oyigacha sotib olishlari mumkin. Agro bog'vodi uchun maxsus. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yasizlar.